Isuzu shassi, ya'ni без kuzov avtomobilini xarid qilib olishingiz uchun uchta katta-katta sabablarni aytib o'tamiz. Uchinchisi sizlar uchun juda qiziqarli bo'ladi. Birinchi sabab: ushbu shassiga o'zingiz xohlagan kuzovda bemalol yasatib olsangiz bo'ladi. Ikkinchi sababi: Senja avtomobilimiz 20 kubgacha bo'lgan yukni bemalol ola oladi. Bu shassimizga bo'lsa 30 kubgacha bemalol kuzov yasatib olsangiz bo'ladi. Hurmatli xaridorlar, uchinchi eng qiziq sababi: hozirgi kunda Senji закрытый металлический furgon avtomobilimizning narxi 664 million bo'lsa, ushbu avtomobilimiz Senji без kuzov shassi avtomobilimiz narxi 608 million so'm. Ikkalasining o'rtasidagi tafovutni o'zingiz bemalol hisoblab olaverasiz. Ushbu tafovutga bemalol o'zingiz xohlaganday kuzov yasatib olaverasiz. Ushbu videoni o'zim xohlaganday katta kuzov yasatib olaman degan tanishlarga jo'natib qo'yasiz. Qo'shimcha ma'lumotlarni pastdagi raqamlardan olishingiz mumkin. Ha, aytgancha, hurmatli mijozlar, bizda ham Senji furgoni, ham dizellik furgoni ham sotuvda mavjud.